Muxlislar jonlanishda. Adebayo ham jonlandi ular bilan birgalikda hujumga o'tishga harakat qilib ko'rdi. Bahodir oddiy ushlubda bir qadam yon tarafga tashlagan holda raqibini og'dirib burchakdan chiqib ketmoqda. Jab. Chap qo'l. Yon tomonlama zarba o'tdi, ikkinchisi dosh berar ekan, juda kuchli zarba qabul qilib oldi, lekin shunga qaramasdan turibdi. Qo'lda yana ikkilik zarbasi, endi o'sha iborani qaytaraman. Odatda son baribir sifatga aylanadi boksda. So'nggi daqiqa o'tib boryapti 4-raundda. Og'dirishga muvaffaq bo'lyapti raqibini. Tezlik pasaydi. Adebayoda tezlik pasaydi. Hozir Bahodirning tutib olishi qiyin bo'ldi. Jigariga o'tdi zarba. Jigariga o'tdi zarba. Juda kuchli zarba. Jang yakuniga yetmoqda. Jang yakuniga yetmoqda do'stlar. Og'ir.